Siz Minecraft o'ynayapsiz. Va to'satdan zerikib qoldingiz. Bugun men bu zerikishni oldini olish uchun top 10 ta zerikmaydigan modlarni sizlarga ko'rsataman. Albatta jinni modidan tashqari. Yo, what's up, bigger borlar, qizlar, obunachilar. Bugungi video uncha qiziq bo'lmaydi. Shuning uchun like bosib chiqib ketaveringlar. Bugun men sizlarga top 10 ta Minecraft o'ynagunizcha zeriktirmaydigan modlarni ko'rsataman. Oldinglarga yeyish-ichishga narsalar olib olinglar. Men videoni boshladim. Bu modlarning barchasi 1.16.5 versiya uchun. Menimcha shu versiya barchaga qulay deb o'yladim. Yoki noqulay bo'lsa, qulayroq o'tirib olinglar. Chunk animator. Bu mod sizlarga chunk otishda go'zal animatsiya bilan chiqarib beradi. Shaxsan o'zim ishlatayotgan mod. Bo'ladi. Boshqa ma'lumot bilmayman. Eng qizig'i mod ma'lumotnomasida ham 2 qator yozilgan. Men bir qatorli narsa ham aytmadim-ku. Shu uchun 9-modga o'tiramiz. Qaytgancha modlarni qayerdan yuklab olamiz deysizlarmi? Barcha 10 ta modlarni men Telegram kanalimga tashlayman. Telegram kanalim esa описание va kommentda bo'ladi. Lekin bu modlarni oddiy yuklab ola olmaysizlar. Shu videoga 8000 ta like yig'ib bersanglar, men modlarni Telegram kanalimga tashlayman. Demak 8000 ta like buguncha ko'zinglarni qisinglar. Bu mod bilan siz narsalaringizni animatsiya bilan yerga tashlay olasiz. Bu mod juda zo'r yasalgan. Chunki nima chunki? Qarochi bularning hammasi oddiy modlar deyapsizlarmi? Oxirigacha ko'ringlar, sizlarga legendarniy modlarni ko'rsataman. Bu mod mening eng yoqtirgan modlarimdan biri, ya'ni daraxt modi. Daraxt Minecraftning o'zida bor-ku deysizlarmi? Bu boshqacha daraxt mod. Bu daraxt bilan siz vaqtingizni tejashingiz mumkin. Deya olmayman-u, chunki bu daraxtni buzguncha onamiz yangi bitta farzand ko'radi. Lekin bu daraxtning buzilishi animatsiya bilan dahshat ovozlar bilan buziladi va iqtisodiy organizmga yarasha daraxtdan juda ko'p taxta ham chiqadi. Bu aytganimdek, bu oddiy daraxt emas, bu uzunchoq daraxt. Hazil bu daraxtni boshqa shoxlardan ham sindirsangiz ham bo'ladi. Va aynan o'sha sindirgan joy sinib, sizga cho'pa-cho'p, adashdim, cho'pi tushadi. Qaytguncha daraxtni sindirayotganingizcha yiqilayotgan tomonni takaga turishni maslahat bermayman. Chunki nihoyat sindi. Bolla o'tkazib o'rmanglar. Men ham YouTube orqasidan non topishim kerak-ku. Shuning uchun bu reklama. Yana shunaqa qiziqarli videolar chiqarishim uchun gapimni yerga qoldirmanglar. Bu React o'z kanali va bu kanalda siz bir-biridan qiziq videolarni ko'rishingiz mumkin. Hamma videolar pro montajda. Ko'rsanglar ko'rginglar kelib ketadi. Albatta kanalga obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Shunda men vulkanoni yeya olaman. Va oxirgi videolarga kirib, Hakerning obunachilari aqlli va farsotli deb yozib qoldirish ham esingizdan chiqmasin. Qaytgancha video havolasi kommentariy va описаниеda bo'ladi. Albatta o'tinglar, men sizlarga ishonaman. Birgalikda non yeymiz. Mana yorug'lik tezligida ham 7-modga yetib kelamiz. Bunaqada video juda tez tugab qoladi-yu. Videoni uzunroq bo'lish uchun 1 2 3 4 5 6 7 o'zimni ham sabrim yetmay ketdi. Qarochi, men 7-chi o'rinda first person, ya'ni Minecraftda tagingizni ko'ra oladigan modni tanladim. Zo'r ishlar ekan, tagimizni ko'rish. Bu modni ishlatmagan odam, demak shuncha vaqtdan beri tagini ko'ra olmay yurgan. Bu mod ham juda zo'r va realniy. Bu mod bilan ham vijvaniya qilishning o'zgacha gashti bor. Agar bu mod sizga yoqmay qolsa, F6 tugmachasi bilan oldingidek faqatgina bitta qo'lis ko'rinadigan qilib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin menga tagimni ko'rib yurish yoqadi. Gapirgan foydasi yo'q. Sizlar kerak. Hozir miyamga bitta narsa kelib qoldi. Xo'sh, Sonicdan so'raylikcha, qanaqa video olayotganimni taxmin qilar ekan. Bu Sonic bu shekilli ekan, xo'p, kiraylikchi. Sonic? Men hozir qanaqa video olayman, taxmin qilingchi? Qanaqa video olyapsan? Jamol bilan anaqa videomi, anaqa. Men boshqacha video olayman, gala. Yo, bunday aqli men sizlar bilan endi umuman aloqalayman. Bu tupurdim sizga. Men bo'ldi siz men uchun Короче, asta hozir serverdan flash ushlaying deyishtirdi, sur bo'ldi, fasterda yo'q senga. Hazilada, seriozmi? Men ham hazillashuvdim.
Bu modni aniq siz ko'rgansiz va topa olmagansiz. Biomes of Plenty. Shunaqa atalsa kerak, yana bilmadim. Minecraftga o'ta go'zal tushingizda ko'rmagan o'rmonlarni qo'shadi. Va bu mod bilan Jivania o'ynash yanada qiziqarli bo'ladi. Yangi sarguzashtlar, yangi olamga sayohat degandek, bu mod haqida ham ma'lumotlar juda qisqa. Chunki bu mod shunchaki oddiy tasavvurga sig'mas o'rmonlarni qo'shib beradi. Bo'ldi, boshqa foydali ish yo'q. Bu modda ham hamma qidirgan Force Building. Shaxsan o'zim ham bu modni juda ko'p ishlataman. Bu mod bilan juda oson qurishlarni olib borishingiz mumkin. Va afzalliklari har xil predmetni oson va tez qurishingiz yoki buzishingiz mumkin. Bu mod imperiya quradigan bolalarga juda as qotadi. Har xil mebel kerakli jihozlar modi. Bu eng kerakli modlardan biri. Ya'ni ayniqsa serial uchun. Bu modda nafaqat mebellar, siz o'ylamagan strukturalar ham bor. Bir boshidan qarab chiqsanglar zerikmaysizlar. Qaytgancha hozir hamma aytayotgan modlarim boshida aytgandek 1.16.5 versiya uchun va bu modlarni men Telegram kanalimga tashlayman. Ammo siz Google saytlardan yaxshilab qidirsangiz, boshqa versiyalarga ham xuddi shu modlar chiqib keladi. Nihoyat top 3 ta modlarga ham yetib keldik. Siz YouTube'da yangimisiz yoki YouTube kanalingizda hech kim ko'rmayaptimi? Unda bu kanal aynan siz uchun. Ushbu Telegram kanalda siz arzon narxlarda zo'rroq YouTube kanal sotib olishingiz yoki o'zingiz ishlatmaydigan kanalni sotishingiz mumkin. O'z kanalingizni ishonchli va tez soting yoki zo'rroq kanal sotib oling. Ha, yana bir gap. Meni obunachim kam deb hech kim sota olmaydi degan gaplarni eshittiring. Agarda sizda hozirning o'zida 500 tadan ko'p obunachilik istalgan Minecraft yo'nalishidagi kanal bo'lsa, YouTube savdo adminlari uni hozirning o'zida sotib oladi. Goh shorts bilan ko'tarilgan bo'lsin yoki katta video bilan. Video ostidagi opisiya va kommentda kanal havolasini topishingiz mumkin. Tezroq kanalga o'tib qo'ying. Hozirda bonus eng ko'p obunachilik kanallar ham arzon narxlarda sotilmoqda. Top 3ligimizda Lost Cities, ya'ni zombilar shahri modi egalladi. Bu mod tirik qolish uchun eng dahshat modlardan bo'lib, bu Minecraftda katta shahar modini qo'shib beradi. Albatta shaharlar zombilar tufayli portlab eskirib ketgan shahardir. Ya'ni zombi apokalipsis. Bu mod bilan Jivaniyangiz juda qiziqarli bo'ladi. Oddiy o'rmonda zerikkanlar uchun shu modni sizlarga tavsiya etaman. Bu mod o'zidan o'zi chiqib qolmaydi. Albatta buni ham chiqarishning o'zining yo'li bor. Ko'proq sozlamalar bo'lmay kirib Lost Cities modini ishga tushirib qo'yasiz. Siz bu esda davrida qolgan shahardansiz va har bitta binoda sizni har xil sandiqlar va zombilar kutib oladi. Alex Mob har xil turli tuman, hayvon va jonzot sizni do'stingizni Minecraftga qo'shadigan mod. Bu mod siz o'ylaganingizdan ancha murakkab. Chunki bu mod Minecraftga oddiy hayvonlarni emas, balkim sizni inangizni ko'rsatadigan hayvonlarni ham qo'shadi. Bu moddagi bir xil hayvonlarni siz tasavvur ham qila olmaysiz. To'g'ri-da, inson ko'rmagan hayvonni qanaqa tasavvur qiladi? Cho'l qushi, fil, uli, gepard. Bilmayman bu nimaligini. Toshbaqa. Siqishbaqan dadasi. Sariq nimadir? Frisaning kattarog'i. Kenguru. Sevgidan kuygan kit. Chumoli. Nima bu? Yo'lbars. Ninachi vidimcha? Yirtqich baliq. What? Nihoyat birinchi modimiz menga eng yoqqan qurol modi. Ha, bo'ldi. Bu moddagi qurollar juda go'zal ishlangan. Odam bu qurolni qo'liga ushlasa, jetilni o'tkazib ketadi. Bu oddiy faqatgina qurollar emas. Siz bu qurollarni kuchaytirishingiz ham mumkin. Qurollarda ovozini chiqarmaydigan aslaqa o'rnatishingiz mumkin. Otganingizda tepaga ko'tarmaydigan aslaqa o'rnatishingiz mumkin. Yana bir balo aslaqalar o'rnatishingiz mumkin. Va har xil mo'ljallagichlar qo'yishingiz mumkin. To'g'risini aytsam, videomiz juda qisqa bo'ldi. Ammo menga hammaga xayr nigerlar, videoga 8000 ta like yig'ib bersalar, men shu 10 ta modni Telegram kanalimga tashlayman. Bye bye niggas.